Prezidentimiz tomonidan ilgari surilayotgan 5 ijobiy tashabbusning so'nggisi aynan xotin-qizlarning bandligi masalasidir. Bu esa joylarda alohida e'tiborga olinib, opa-singillarimizni ish bilan ta'minlashga xizmat qilmoqda. Ushbu amaliy ishlar davomi sifatida Qashqadaryo viloyati Xonobod shaharchasidagi harbiy qismda ham tikuv sexi faoliyati yo'lga qo'yildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Президентimiz tomonidan belgilab berilgan 5 muhim tashabbusning joylardagi ijrosi ko'pgina amaliy ishlar orqali ko'rinmoqda. Qarshi tumanining Xonobod shaharchasidagi harbiy qismda yangi tikuv sexi faoliyati yo'lga qo'yilib, unda 20 nafar harbiylar oila a'zolari va ayollarining bandligi ta'minlandi. Tikuvchilik kursida tahsil olgan Sabohat Nosirovaning ham bir necha yillik orzusi ushaldi. Mana bizga tikuv sexi ochib berishdi. Men ham shu soha bo'yicha o'qigandim, mana ishga joylashdim. Joylashganimdan xursandman. Harbiy qism tikuv sexining ochilish marosimida viloyat hokimligi, viloyat yoshlar ittifoqi va qator nufuzli tashkilot vakillari so'zga chiqib, 5 tashabbus doirasida ko'pgina ishlarning amaldagi ijrosi ta'minlanayotgani. Aynan mazkur sex ham bu borada muhim yangiliklardan bo'lganini qayd etishdi. Tikuv sexida asosan harbiylar uchun turli va mavsumiy bo'lgan harbiy kiyimlarning tikilishi va tayyorlanishi rejalashtirilgan. Sexni kengaytirishdagi rejalar ham talay. Tikuv sexi ochilish munosabati bilan tashkillashtirilgan bayram tadbirida harbiylarning farzandlari uchun kitob yarmarkasi ham tashkil etildi. Bunday ezgu tashabbus va istiqbolli loyihalar farovon hayotimiz yo'lidagi muhim qadamlardan bo'lib xizmat qilaveradi.